Ona bilan bolani rangini farqini ko'ringlar. Sariqlik juda ham yuqori. Canım bolam. Üstüme görmedi. Azizlar, bu videoda menimcha bu chaqaloqning holatini sizlarga juda uzun qilib tushuntirishga hojati yo'q. Ahvolni ko'ryapsizlar, juda ham achinarli holatga yetib kelgan chaqalog'imiz 9 oylik ekan. Qizchamizning ismi Roziya. Biz hozirda Farg'ona shahridamiz azizlar. 48 soatlik ehsonimizni shu qizcha uchun ochamiz. Jigar serozining eng oxirgi bosqichiga yetib kelgan. A'zohi badani sap-sariq bo'lib ketgan, ko'zidagi sariqlik o'ta yuqori azizlar. Videoni ko'ryapsizlar, bilaman. Birinchi o'rinda videoni hammaga tarqatinglar, 5 ta 10 ta do'stinglarga tarqatib, videoni istoriyaga qo'yinglar. Kommentariyada Alloh shifo bersin deb yozib qo'yinglar. Hozirgi kunda Roziya qizalog'imizni zudlik bilan Hindiston davlatiga jo'natishimiz kerak. Onasi, dadasi, amakisi 3 ta insondan biri donor bo'lmoqchi. Kimniki to'g'ri kelsa Hindistonga borishmoqchi. Operatsiya uchun qancha so'rashdi opa? 26.000 dollar deyishyapti. O'zi yo'rkiralar bilan 30.000 dollar kerak ekan. Jami bo'lib 30.000 dollar mablag' yig'ishimiz kerak. Pastda kartalar turibdi. Abido va Zuhra deb chiqadi. Ikkita karta azizlar. Pastda qo'shimchasiga Jasurbek Azimjonov nomida karta qo'yamiz. 24 soatlik limitga karta tushib qolsa ko'pincha insonlar ehsonni o'tkaza olishmaydi. Shundoq ekan azizlar, agar Abido va Zuhra nomidagi kartaga o'tkaza olmasanglar, pastda Jasurbek nomidagi karta